Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari. Bugun 29-may juma kuni 2026-yil. Uzumlarimizni xonta qildik. Mana ki 2 bugun qoldirib uzumdan xonta qilib tashladik. Hosil yo'q tanalarni olib tashladik. Faqat hosili borlar xonta qilib, hosili tanalar kis-kis olib tashladik. Hosili bor uzumni. Bayla qo'ying. Biz buni gullagan payti qilamiz, juda ham yaxshi bo'ladi. Hozir gullardan ajralib, uzumlar sal-sal yiriklashib, ochilganidan keyin oftobga sal-sal kuygan joylari bor. Bizaki hovli bo'lgani uchun juda ham emas. Endi daznonalar menimcha oftobga qo'yadi bunday ochiq holatda uzumlar. Kasallanish bu bizlarda kasallanishda unday dori sepilmaydi. Bir shirincha bo'lgan payti va pasha-masha bosgan paytda shunda sepilmasa, asosan suv bilan yuviladi. Oddiy toza suv bilan yuviladi uzum. Ustidagi mana ketish kasallik ham qanaqa? Mana ustiga mana oqish to'g'ri tushunki. Rivojlanishga qo'ymaydi, yolib ketadi taram-taram. Uzumlarimiz asosan iste'mol uchun bizlarga sotish uchun kerak emas. Hammasi faqat uzumni ko'rinib turibdi. Uzum bor tanalar 2 bugun kesilgan, masalan ba'zi bilaman, kesilmay qolib ketganlari ham bor. Uzum yo'q tanalar yaxshi kesilib tashlagan. Shuni tagidan olib tashlagan. Uzum yo'q tanalar. Sizlarda xomna qanday qilinadi bilmayman. Fakti. Biz shuni qilib tashladik. Har yili shunday bo'ladi. Xudo shu o'zimizga yetadi. Sayni. Teyplar. Bu uzum vinni deydi va qora vino taxlaydigan uzumlar bor-ku. Vino taxlaydigan akalar bilan. Har yili ko'p hosil soladi. Sir hosil. Men tagiga uzum tagiga gung tashaladi baribir har yili. Mana shu gung bor, mana shu tashalgan. Ariq kovlanib ichiga moldi. Nurus tashalgan. Sizlarda ba'zilar gung deydi, bizlarda nuri deydi. Nuri tashalgan asosan. Oziqa tamam shu. Suv. Shunda issig'i. Mana hosillarimiz. Uzum. Hamma tanada uzum bor tanalar qolingan. Uzum tanalar da qirqilgan. 5 ta bu. Bular vinni. Uzum. Aslında. Bular yerdagi uzumlarimiz. Bular kishmish uzum. Ko'rganlaringiz bari o'roqlik ichida danagi bor uzumlarda. Endi 5 ta Husayni, Taypi. Bu kishmish uzum. Bular ham iyun oylarida pishishga boshlanadi. Iyun oxiri, iyulning boshi. Ular 5 ta uzumlar avgustga o'zi pishadi. Bularni qushib qo'yadi shirin ham danaksiz uzum. Hosillar. Bari qirqilmagan. Ham oftobga yerda turgani uchun havo aylanmaydi.
qushib uymasligi uchun qirqilmagan. Sabab shu. Yerda bo'lgani uchun. Agar buni talar qilmoqni bildirib qilsak, qushib qo'yadi. Hosilda. Shuning uchun men qirqilmaganda bo'ladi. Tanasi endi to'g'ri biz qirqmaganmiz. Endi balki ba'zi yerda qirqish mumkin. Hosil yaxshi. Bu kishmish o'zi. Mayli, sog' salomat bo'ling. Like va obuna tugmasini bosing.